O'rtoqlar, sizlarga 16 sotuli xonadon topib qo'ydim-ku. Kadastr dokumentlari qo'limda mana. Toshkent viloyati O'rta Chirchiq tumani Aranchi MFY. Xo'p, dokumentda o'zi 14,47, ya'ni 14,5 sotuli bo'ladi. Mana shu joy. Xo'p, umumiy 16 sotuli. Mana shu joylarda ozgina zahvat joylari bor ekan. Bu yog'i chegara, nariyoq tomon bog'cha ekan mana. O'rtoqlar, ko'rayotgan bo'lsangiz, sizlarga yaqin ko'rinyaptimi? Bog'chaning darvozalari, ya'ni shiperlari deydimi? O'rtoqlar, mana shu joy. Qarang, kengchilik, mo'lchilik, gaz, suv, internet, kommunalka hammasi zo'r. Qo'yliq Food City'ga где-то bir 30 km atrofida bo'lish kerak, balkim undan ham yaqin ham bo'lishi mumkin. Food City Qo'yliqda o'ziga 30 km, Food City'ga bir 26-27 km taxminan uzoqlikda. Mana shu joylar, xudo xolasa. Nurafshonga necha kilometr? 13 km taxminan uzoqlikda. Yana aniq lokatsiyalarni Telegram kanalga tashlab qo'yamiz. O'sha joyda bemalol ko'rib olsanglar bo'ladi. Shu ko'rib turgan xonadon, ko'rib turgan uylarni qancha deb o'ylaysizlar? Yaxshilar qo'yishgan 38 ming qo'yishyapti, 38 ming so'rashyapti. Bu yana ali o'tib beradigan joylari bor. Men 2000 bemalol so'rayverasizlar bu yoqqa. Xudo xolasa, dokumentlari zo'r, qurut qilishgan. Kelasiz, nomingizga rasmiylashtirib olsangiz bo'ladigan yaxshi, xudo xolasa, joylar. Manzil Toshkent viloyati O'rta Chirchiq tumani Aranchi mahallasi, dokumenti ham aytdim-ku, Aranchi 1. Bu joydan ko'p uylar reklama qilyapman. Mana shu joylar. Qaranglar. Ya mashalloh. Xo'p, yana bu yoqda bitta xona bor, kiraverish yana bitta xona bor. Bu yoqda tapcham bor. Yana bu yoqda yana bitta xona bor. Nechta bo'lyapti? 3, 4. Mana bu yoqda bitta yana xona, bu yoqda zala. Общий 6 xonasi bor xonadon. Bu yoqda molxonalarni ham to'g'rilab qo'yishgan. Menimcha kamida bir 6-7 ta mollar tiqib boqsangiz bo'ladi. Hamma shart-sharoitlar, imkoniyatlar bor. Gaz, suv, internet, kommunikatsiya tizimlari hamma narsasi yaxshi. Faqat odam anchadan beri yashamayapti, chunki o'sha egalari Qozog'istonda. O'zlari sotuvga qo'yishgan. 1 yildan beri odam yashamayapti, lekin amakilar yaxshiligi, mana qo'shnilar yaxshiligi shundan ma'lumki, uy hali ham top-toza bo'lib turibdi, ko'ryapsizlar. Odam yashash va odam yashamagan uyda farqi bo'ladi baribir. Xullas, xonalar ham ancha katta-katta, sekin obzorni boshlaymiz. Like-ni bosib qo'yinglar, xudo xolasa. 38 ming AQSh dollari. Yana ancha o'tib beradigan joyi bor. Mana o'rtoqlar, mana shu joyda sekin tanishtirib boshlaylik. Xo'p, birinchi xonasi mana bu yoqda. Ko'rasiz, oilaviy choy ichib o'tirishga imkoniyat bor deb o'ylayman. Qaranglar. Yaxshi, devor pechkalar qilingan, gaz, suv, internet, kommunikatsiya yaxshi. Xo'p, bu tomonda mana yana bitta zal yoki oilaviy choy ichib, ko'raverasiz kelgandan keyin. Remontlar yaxshi holatda, o'rtacha holatda, ya'ni kelib o'zingiz remont qilib ideya qilaverasiz. Bu yog'i tapchani mana. Bu tomonda bitta xona hali bitmagan. Shu vaqtda korobkada buni kelib o'zingiz ideya qilib, dizayn qilaverasiz. Ikkita xona ekan, adashib ketdim. Qarang, bitta, ikkita xona ekan korobka holatda. Teglari podval ekan. Xo'p, dokumentlarni qo'yib qo'ying. Kadastr yaxshi. Shuni nomingizga o'tkazib olsangiz bo'ladigan joy. Xo'p, suv, kachalka suvi, o'shani aytib qo'ying. Hozir motor bo'lib ketdi hamma joy. Shtaq bo'lsangiz ham bo'ladi. Bu yoq tomonda yana bitta xona. Devor pechkalari bilan xonalar remontlari yaxshi holatda. Mana shu joy. Uzr. Bu yoq tomonda ham zal bor, faqat eshigini ochishga kalit bo'lmay qoldi. 7 metrlik zal ekan. 4 ga 7 shunaqa. Mana ko'ryapsizlar hovlini. Hovli joyi zo'r. Olgandan faqat baraka topadi. Bu yoqda aytganimdek, mana bog'chasi bor. Bog'cha yaqin, shuna farzandingizni bog'chaga olib chiqib o'rsangiz bo'ladi. 200 metr nariyoqda esa maktabi joylashgan. Maktab, bog'cha hamma narsa yaqin. To'yxonaga ham bir 700 metrdan keyin to'yxona ham bor sizga. Magazin, bog'cha, problema emas, hammasi yaqin joylashgan. Imkoniyatlar yaxshi joy. Olgan odam
maza qiladi, baraka topadi. Darvozaxonasini qarang, kattaligini. Ha, bu joyda bitirib olsangiz, voy, bu hashamatli xonadon bo'ladi inshaalloh. Narxiga borib ancha ustoydi. Qarang. Mana fasadini qarang. Bahaybatligini qarasangiz-chi buni, yo mashalloh. Shuni darvozaxona qilsangiz, bu tomonlar qanaqa chiroyli. Oxiri tupik yetib qo'yay, tupik ko'cha, bu yog'i dala bo'ladi. Bemalol chorvachilik, dehqonchilik, bog'dorchilik qilishga imkoniyat zo'r. Tinch joylar muhimi. Xudo xolasa asfalt kelib qoladi degan gap bor. Manimcha siz kelgancha balki asfalt ham kelib qolar bu joyga. Nari ko'chaga o'sha asfalt bo'yapti, o'shani ehtimolini aytolman. Mana dala, bu yoq tomonlar ham ko'cha. Ko'chaning boshiga bir 60 metr yoki 70 metr deylik. Mana shuncha chiqdi gap. Yo'q, katta ko'chasi. Mana shu joylar. Qarang. Xudo xolasa, olgan odam faqat baraka topib, mazza qilib yashaydigan joyi. O'rtoqlar, like-ni bosib qo'yinglar. Yaqin tanishlaringiz bor, bilaman, uyingizlab, vataningizlab yurganlarga shuni linkini tashab qo'ysangiz, kimdir vatanli, kimdir uyli bo'lib qolishiga siz sababchi bo'lib qolasiz. Nima deysizlar? Like-ni shuni tirs-tirs etib bosib qo'yinglarda, mana shu xonadonga linkini olib tashab qo'ysanglar tanishlaringizga. Ular ham ko'rib, siz o'sha savobga sherik bo'lib qolasiz inshaalloh. 18 ming yaxshi dollar. Yana o'tib beradigan joylari bor. Baraka qolsanglar bo'ladi. Pastda egalar raqami o'zlariga chiqib, o'zlari bilan bog'lanasizlar. Olganga ham, sotganga ham Alloh barakasini bersin.